ertmalar qirq to'rtinchi test o'zbekcha to'plamda qirq ikkinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi yigirma besh millilitr to'rt malyarli aлюминий sulfat eritmasiga ikki malyarli natriy sulfit eritmasidan qanday hajmda qo'shilganda eritmadagi sulfat va sulfit ionlari miqdori teng bo'ladi faqat to'liq boradigan gidroliz jarayoni hisobga olinsin demak alyuminiy sulfat bor natriy sulfid qo'shishimiz kerak shunga reaksiya natijasida natriy sulfat hosil bo'ladi va alyuminiy sulfidi suvda to'liq gidrolizga uchrab ketadi alyuminiy sulfidi gidrolizga uchrasa alyuminiy gidroksid va vodorod sulfid hosil bo'ladi endi reaksiyani tenglashtiramiz bu yerda suv ham bor chunki gidroliz reaksiyani tenglashtiradigan bo'lsak 2 ta alyuminiy gidroksid bo'ladi 3 ta, demak natriy sulfat 3 ta natriy sulfidi va 3 ta vodorod sulfidi 6 ta suv Reaksiya ishtirok etadi yigirma besh milllitr to'rt malyarli alyuminiy sulfat eritmasiga ikki malyarli natriy sulfid qo'shilibdi va natijada hosil bo'lishi kerak sulfat va sulfid ionlari miqdori teng bo'lishi kerak ya'ni natriy sulfidi to'liq reaksiyaga kirishib ketmasligi kerak chunki bu gaz modda gaz modda vodorod sulfidi eritmada demak ionlarga ajralmaydi natriy sulfat ajraladi alyuminiy sulfat ajraladi endi alyuminiy sulfat to'liq reaksiyaga kirishib ketishi kerak chunki natriy sulfidi ortib qolyaptimi demak alyuminiy sulfat sülf, to'liq reaksiyaga kirishib ketgan ikkalasidan bittasi ortib qolishi mumkin bittasi to'liq reaksiyaga kirishib ketgan bo'lishi kerak ho'p qayerdan bildim natriy sulfidi aynan ortiqcha ekanligini chunki eritmada sulfid ionlari bor bizga aytyaptiki sulfid ionlari va sulfat ionlari miqdori tenglashdi sulfid ioni bo'lmaydi agar natriy sulfidi to'liq reaksiyaga kirishib ketsa chunki vodorod sulfid ionlarga ajralmaydi Xo'p, endi 2 malyarli natriy sulfid eritmasi bizga berilgan dastlab 25 ml 0.025 nol litr sulfat kislota bor va shu 4 malyarli 0.1 demak mol chiqadi bu 0.1 mol 1 molidan 3 mol uch mol 0,1 bir molidan demak 0,3 mol va 0,3 mol sulfat ioni 0,3 mol bor sulfat ioni 0,3 mol bor va 0,3 mol yana sulfid ioni ham bo'lishi kerak sulfiddan bo'lishi kerak mana bu 2 minusdan sulfatdan 0,3 mol bor buni bilamiz 2 minus bu chunki mana hosil bo'lyapti natriy sulfat nol uch mol boshqa natriy sulfat hosil bo'lmayadi va alyuminiy sulfat reaksiyaga kirishib ketdi endi qolmadi bundan endi nol uch mol sulfid ioni bo'lishi uchun natriy sulfiddan ortib qolishi kerak nol uch mol natriy sulfiddan nol uch mol ortib qolishi kerak nol uch mol reaksiyaga kirishyapti nol uch mol ortib qolyapti demak dastlab nol olti mol bo'lgan nol olti mol natriy sulfid bo'lgan ikki maylarli ekan eritmasi demak ikki mol taqsim litr bu yerdan chiqadiki nol uch litr demak necha millilitr qo'shish kerak desa agar uch yuz millilitr nol uch litr degani bu uch yuz millilitr degani s so variant